Va nihoyat Matrang qaytmoqda. Мы с тобой звездопад, 2 билета на паром. Танцевали до утра под неоновым дождем. Matrang o'zi kim? To'liq ismi Alan Xadziragov bo'lib, 1995-yilda Rossiyada tug'ilgan mashhur qo'shiqchi. Sizlar eshitgan o'sha mashhur Meduza, Kruk, Vado qo'shiqlarining muallifi 2016-yilda ijodini rivojlantirish uchun Moskvaga ko'chib keladi va o'sha yerda ko'plab artistlar bilan shartnoma qiladi. 2017-yildan boshlab Matrang taxallusi bilan ijod qilishni boshlaydi. Matrang degani bu oy degan ma'noni bildiradi. Va shu yili u o'zining Meduza qo'shig'ini ommaga taqdim qiladi va juda ham katta mashhurlikka erishadi. Ko'plab mashhur qo'shiqchilar bilan birgalikda ijod qiladi. Afsuski 2023-yil uni Vladikavkazda o'g'irlab ketishadi va o'rmonga borib rosa urib, chalajon qilib tashlashadi. Shundan so'ng u odamlardan uzoq bo'lish uchun Tailandga ko'chib ketadi va o'sha yerda har xil dori vositalariga o'tirib qoladi. Va shundan so'ng uning singlisi o'z Instagramida Matrangni 2 yil davomida ommaga chiqmasligini aytadi. Va nihoyat 3 yildan so'ng 2026-yilga kelib asta-sekin tuzalishni boshladi. Ijodga qaytadigan bo'lsa, albatta Toshkentda konsert beradi va men sizlarga ushbu konsert sanasini aytaman. Hoziroq obuna bo'ling va videoga like bosib qo'ying.